Mana shu joyda mufassirlarimiz aytadilar, Yaqub alayhissalom qani amin deb duo qilmasdan yaqin tez va fursatda men sizlarga istig'for aytaman haqqingizga, sizlarga mag'firat so'rayman deganda nimani nazarda tutgan desa, men sizlarga saharda mag'firat so'rayman, inshaalloh mag'firat bo'ladi degan ekanlar. Ya'ni sahar vaqtini kutgan ekanlar. Sahar vaqti bo'lsin, men sizlarga Allohdan mag'firat so'rayman. Alloh inshaalloh kechiradi deb sahar vaqtini kutgan ekanlar. Shuning uchun ulamolar aytadilarki, sahar vaqtidagi istig'for alohida fazilatga ega. Saharda istig'for aytib turish kerak ekan.